Assalomu alaykum, Real Agros kanali ashadiy podpischilari. Bizda yaxshi yangilik bo'lmay qoldi. Постоянно chiqib bir kamchiligimiz bor. Baliqlarimiz o'lyapti kuniga. Oxiri mana shu kislorod bo'ladimi degan maqsadda mana shu suvni tashlab qo'ydim. Hurmatli podpischiklar. Suv loyiqa deydigan bo'lsak, suv yangi. Hech qanaqa suvdan muammosi yo'q. Olib kelgan baliqlarimizni jigarlari sarg'ayib ketgan. So'yib ko'rdik, nima qildik. Hozir ishlab ozgina bo'lsa vodoprovoddan suv tashlab qo'ydim. Ozgina kislorod bo'lib tursin qani, balki shundan bo'layotgandir. Baliqlarimiz sal o'ynab qolibdi, lekin ko'z tegmasin. Umumiy hisobda bu yerda 65 kilo baliq bor edi. Где-то bir 7-8 kilosi o'ldi. Ertalab ham bir 5-6 tasi o'lib yotibdi ekan. Tozalab qo'ydim chiroyli qilib. Taysonning gapi to'g'rimi deyman, akalar hamma o'zini ishini qilgani ma'qul degan. Shuning uchun hurmatli podpischiklar, shoshmash kerak ekan, baliq qilishga ham so'rab surishtirib, sog'lammi balig'ing, garantiya berasanmi deb olish kerak ekan. Bunga chiqib chopib, bilar bilmas internetda ko'rgan narsalaringizga ishonib ketavermangizlar. Bo'lmasa menga chiqib yeb qolasizlar. Mana ko'rib turgan baliq kasal bo'ladi. Hurmatli podpischiklar, qarangizlar. Kasal mana 100% kasal mana shu. Chiqarib tashlash kerak, buni tozalash kerak. O'zi kasal baliq mana shunday bilinaveradi, chekkalaydi. Hozir ko'ramiz yana kasal kasal emasligini. Mana shu baliq 100% kasal bo'ladi. Hozir chiqarib tashlaymiz buni ham, tozalab qo'yamiz. Hammasi bizda realniku. Kasal baliq mana shunaqa bo'ladi. Uni yorib ko'ryapmiz, buni jigari sarg'ayib ketgan hammasini. U sovuq suvga shamolladi, u qildi, bu qildi degan gapiga uncha ishonmadim. Chunki jigarini ko'ryapmiz, sap-sariq bo'lyapti. Qishi bilan shu jigar shamollab ketganmi ularni, u yoq sassiq suv turaverib muz tagida. Bilmadim. Mana bu normal пока. Chiqib har kuni kechga chiqadi-da chiqib. Akalar hamma o'zini ishini qilgani ma'qul ekan. Chorvador chorvasini ko'raversin, dehqon dehqonchiligini. Bizni ish emasga o'xshaydi. Mana shuni hozir sochoq bilan olib tashlayman. Kasali.